Yine Özbekistan'dan bir hastamız vardı. Şoray Bey. Evet. Çok yüksek şekeri vardı hastamızın. Biraz da obeziteyle birlikte karaciğer yağlanması, yani metabolik sendromun tüm bileşenleri bu hastamızda vardı. Yağları yüksekti, trigliseridi, kolesterolü, şeker bayağı yüksekti. 2 gün önce ameliyatını yaptık. Bugün taburcu ediyoruz. Her şey yolunda. Keyfi yerinde hastamızın, iyi görünüyor. Şekerleri de gayet iyi gidiyor. Çok geçmiş olsun. Yaxshi, assalomu alaykum. Biz O'zbekistondan, Namangan viloyatidan keldim. 10 yildan beri diabet kasalligim bor edi, сахар kasalligim ya'ni. Doktor Najat bey mana 3 kun oldin operatsiya qildilar. Holatim yaxshi. Bugun mana javob beryaptilar. Sizga rahmat. Yana ko'rishguncha. Holat, сахар larim tushdi, diabetlarim tushdi, hammasi yaxshi. Xudo xohlasa, bundan bari ham Artık yaxshi bo'ladi. Özbekçeyi anlıyoruz yani. Ha. Değil mi? Ekip olarak Özbekçeyi hakimiz. Sizga rahmat. Eyvallah. Çok geçmiş olsun. Çok sağ olun. Holatimiz yaxshi, xudo xohlasa. Bemalol qo'rqmasdan kelib qildirishinglar mumkin. Man ham juda o'rganib, bir yil, 2 yildan beri o'rganib, keyin keldim. Holatimiz yaxshi, rahmat sizga. Eyvallah. Hammaniga rahmat, sog' Çok sağ olun. bo'ling. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Xo'p. Çok geçmiş olsun.